Bu videoyim Amerikada yurgan ba'zi bir qo'sh tirnoq ichidagi erkaklarga. Sizlarni o'zi erkak deyishga ham arzimaysizlar. Majbur bo'lyapman shunaqa video chiqarishga, chunki har oy kamida yo 2 ta yo 3 ta odam SMS jo'natadi. Ayollar jo'natadi. Erim ketganiga 2 yil bo'ldi, erim ketganiga 3 yil bo'ldi, даже 9 yil Amerikaga ketganiga 9 yil bo'ldi. Erim yo'q debdi. Na bizdan xabar oladi, na bir telefon qiladi, na bir hol ahvol so'raydi, na pul jo'natadi, na farzandlarini o'sayotgani bilan qiziqadi. Yo'q u odam debdi. Bu opamiz ham yozganlar, Chikagoda ishlayotgan erlari uni ham cheres aniqlashtirib bilganlar. Iltimos debdi, 3 ta farzandim bor, o'sha odamni deport qildirib yuboring, men sizga rasm, informatsiya hammasini beraman debdi. O'sha kompaniya bilan bitta bog'laning, deport qildirib yuboringlar, 3 ta farzandimni savobiga qolasiz debdi. O'sha bu darajaga kelish o'sha juda ham ahmoqlikda. Birinchidan o'zi musofirlikka chiqishni eplasang qil. Erkak, sen o'zingni haqqing bo'lganda, seni ayolingni ham haqqi bor senda. Bu haqni ado qilmagancha ertaga qiyomatda ham hali savol-javob bo'ladi haqlar o'rtasida. Sen o'ylama bu yerga kelib olib, xohlagan po'qingni yeb yuribsan, erta har bitta qilgan ishingga javob berasan. Mana bu miya ishlatish uchun berilgan. Xotinni olgan, uylangan, 3 ta farzandni dunyoga keltirgan va Amerikaga kelib bitta ayol bilan yurib ketgan. Erkak kishini rizqini, umrini, hayotini ko'tiga tiqib yoradigan narsa birinchisi ichkilik bo'lsa, ikkinchisi ayollar. Ya'ni shu buzuq ayollar. Shunaqa so'kib video qilgim kelyapti-yu, to'g'ri kelmaydi-da. Ukum bittasi yozgan edi. 9 yil bo'ldi dedi, erim Amerikaga ketganiga, Kaliforniyada yashaydi deb rasmigacha tashab beryapti. 3 ta 4 ta rasm tashab berdi. Iltimos video qilib chiqarib bering. Men aytdim, yo'q, oilaviy masalalarga qo'shilmayman. O'zlaringiz hal qilinglar deb. Chunki fake narsalar ham ko'p bo'ladi-da, falon qilib bering, smadon qilib bering deb qarasam, o'sha har oy kelib yotibdi bunaqa SMSlar. Menimcha men o'ylayman, shu Amerikada blog yuritayotgan yoki ozgina podpishchiki bor odamga bular yozsa kerak deb.